Yolg'izlik yaqin o'rtog'im bolaligimdan beri. Atrof shovqinga to'lganda u qalbimga dam berar. Uni chaqirib bo'lmaydi biror raqamni terib. U kutilmagan mehmon, kelmaydi xabar berib. Keladi bir holatda, faqat kerak bo'lganda. O'zimni anglash uchun yordam qilmaskanda. Har bir qalbni o'ziga sherigi bormaskanda. Yolg'izlik bilan yashashga meni qalbim o'rgandi. Bu yaralangan qalbimda endi sevgi emas, dard. Uchrashuvga bormayman, chunki yolg'izlik kutar. Ishdan keyin musiqa uchun ovozni ko'tar. Zerikarli hayotimda zerikmay umrim o'tar. Endi menda ishonch kabi do'stlar davrasi qisqa. Tashvishlantirmaydi pul, tepadan kelar rizqim. Aytadigan gapim sizlarga bir og'izlik. Bugun chiqmayman ko'chaga, mehmon uyda yolg'izlik. Ishonch kabi menda do'stlar davrasi qisqa. Muhim emas qancha, tepadan kelar rizqim. Gapim aytadigan sizlarga bir og'izlik. Bandman bugun uyimda mehmon yolg'izlik. Yo'qlamay qo'yganiga ancha bo'ldi baxtni ham. Yolg'izlik aytadi uni hozir juda vaqti kam. Axir hozir standartlar o'zgaradi vaqtiga. Shu qatorni yozolganim yo chinakam baxtmikan? Tushunarmikanman menga agar taqdir ko'rmasa. Sevgan insonim asli meni baxtim bo'lmasa. Yoki ishonganlarga men tayanch bo'lmasam. Anglamasdim barchasini gar yolg'iz qolmasam. Bu yaralangan qalbimda endi sevgi emas, dard. Uchrashuvga bormayman, chunki yolg'izlik kutar. Ishdan keyin musiqa uchun ovozni ko'tar. Zerikarli hayotimda zerikmay umrim o'tar. Endi menda ishonch kabi do'stlar davrasi qisqa. Tashvishlantirmaydi pul, tepadan kelar rizqim. Aytadigan gapim sizlarga bir og'izlik. Bugun chiqmayman ko'chaga, mehmon uyda yolg'izlik. Ishonch kabi menda do'stlar davrasi qisqa. Muhim emas qancha, tepadan kelar rizqim. Gapim aytadigan sizlarga bir og'izlik. Bandman bugun uyimda mehmon yolg'izlik.